ori agar Alloh uni jannatga kirgizsa o'zi har qanday mo'min bandani ham o'qi deyiladi iqro ortaqiy o'qi va ko'tar audu billahi mina shaytonir rojim dedingiz, bilgan surangizni boshladingiz ko'tarilasiz Hadislarning mazmuni ko'tarilib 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 oxirgi bilgan oyatingizni o'qib to'xtatganingizda shu joy sizni etajingiz bo'ladi kirib ketasiz 15-chi etaj kimdir 20-chi, kimdir 30-chi jannatni payg'ambarimiz 100 daraja deganlar 100 etaj deganlar demak qori yuz etajga ko'tariladi farzandlari qori bo'lganlar muborak bo'lsin farzandlari qori bo'lmaganlar tilinlardi tiyinglar domlalarni g'iybat qilishdan qorilarni imomlarni go'shtini yeyishdan agar birorta o'g'lingiz qizingiz qori bo'lgan bo'lsa xursand bo'ling birovni go'shtini yemyapsiz chiqmayaptimi o'kining siz yedigiz bolangizdan chiqmadi o'shalarga qo'shilib qoldingiz domlalarni g'iybat qildingiz boshqa qildiz bolangizdan chiqmadimi endi bolangizni tarbiyalang sen g'iybat qilmagan bolam xolol yegizaylik nabirangizdan chiqsin chunki nabirangizdan chiqib qolsa ham inshaalloh sizni yetalaydi endi boya qori uzinchi etajga chiqdi ota onasi pastda qolib ketdi muammomi muammo shunda olloh aziz va alam mana shu qori bandasini ko'ngli uchun xursandchiligi uchun ota onasini ham shu darajaga ko'tarib qo'yadi deydi